Ahmad Lutfi Qozonchi. O'gay ona. Roman. Yetim bolalarga o'gay ona o'z onasidek, hatto undan ham ortiq mehr ko'rsata oladimi? Ham husnda, ham ilmu odobda namuna bo'la oladigan qiz Fotimani ikki yetim farzandi bilan qolgan oddiy kishiga o'z ixtiyori bilan, hatto yaqinlarining istaklariga qarshi o'laroq turmushga chiqishga nima majbur etdi? Insonning yashashdan murodi ne? Xayrli dunyo, uxroviy saodat sirlari nimada? Farog'at koshonasi bo'lmish oila farovonligining asosi nimalardan iborat? Qo'lingizdagi kitob ushbu savollarga javob topishingizda asqotishiga umid qilamiz. Tarjimon Yo'ldosh Eshbek. So'zboshi muallifi va mas'ul muharrir Abdumurod Tilavov. 7 filologiya fanlari kandidati. So'zboshi. Shunday asarlar borki, o'qiganingizda qiziqish uyg'otadi. Boringki, uni bir o'tirishda o'qib tugatasiz. Biroq olgan taassurotlaringiz, hayajoningiz ko'pga cho'zilmaydi. Yana shunday asarlar borki, o'sha hayajon, qiziqish qalbingizga inadi. Yaxshigina o'rnashib oladi. Endi uni quvib ham chiqara olmaysiz. Bunga sabab muallifning samimiyati, shaxsiyatidagi musaffolik, qalb qo'rini asarga singdirganlik bo'lsa, ajab emas. Iste'dodli shoir va tarjimon Yo'ldosh Eshbek tomonidan turk tilidan tarjima etilgan mazkur roman ham siz aziz o'quvchilar qalbiga oshno bo'lishiga umid qilamiz. Ahmad Lutfi Qozonchining Saodat asri qissalari asari o'zbek tilida o'quvchilar e'tiboriga havola qilingan edi. Muallifning Qaynona, Bir vijdon uyg'onur kabi romanlari qayta-qayta nashr etilib, sevilib o'qilayotgan asarlardandir. O'gay ona romani ham muallifning ana shunday asarlari sirasiga kiradi. Qo'lingizdagi kitob romanning turk tilidagi 12-chi nashridan tarjima qilinganligi ham bunga yaqqol misol bo'la oladi. Yetim bolalarga o'gay ona o'z onasidek, hatto undan ham ortiq mehr ko'rsata oladimi? Ham husnda, ham ilmu odobda namuna bo'la oladigan qiz Fotimani ikki yetim farzandi bilan qolgan oddiy kishiga o'z ixtiyori bilan, hatto yaqinlarining istaklariga qarshi o'laroq turmushga chiqishga nima majbur etdi? Insonning yashashdan murodi ne? Xayrli dunyo, uxroviy saodat sirlari nimada? Farog'at koshonasi bo'lmish oila farovonligining asosi nimalardan iborat? O'gay ona asarini o'qib shu kabi savollarga javob topasiz. Ayni paytda Alloh nazargohi bo'lgan qalbingizni ajib nurlarga g'arq aylaysiz. Siz bu asarda iymon insonni koinot tojı darajasiga ko'taruvchi bebaho, mislsiz gavhar ekaniga yana bir bora qanoat hosil qilasiz. Pirovardida o'gay onaga tasannolar aytasiz. Abdumurod Tilavov, filologiya fanlari nomzodi. Birinchi kasseta, birinchi yo'l. Quyoshni bahorning boshi va kuzning adog'ida har qachongidan ko'ra qattiqroq, ko'proq suyishimizni ta'kidlashga hojat bo'lmasa kerak. Odamlar ilk bahor quyoshini askarlikdan qaytgan o'g'lini yoki g'urbatga uzatilgan, ya'ni uzoqqa kelin bo'lib tushgan qizini kutib olgan ota-ona kabi qarshilaydilar. Kuzgi quyosh esa bamsoli bayram ta'tilida kelgan mehmon, loaqal yana bir kunga qolishi istalgan suyukli farzand. U bulutlar bag'ridan boqishi bilan bog'chalarga, supalarga, ayvonlarga, derazalar tubiga ko'rpachalar solinadi, suhbatlar qurilib, tikish, bichish singari qo'l yumushlariga kirishiladi. Aprelning boshlarida ikki qavatli uy derazasi oldida o'tirib, ham ip yumaloqlagan, hamda to'r parda uzra tushayotgan oqshomni kuzatayotgan ikki ayol aslida ko'pdan orziqib kutganlari quyosh nurlari bo'yis shu yerda o'tirardilar. Tashqarida bolalar to'p o'ynamoqda. O'yinda yengilmaslik uchunmi yoki hali isib ulgurmagan bahor havosida junjikmaslik uchunmi o'rtadagi to'p ortidan yugurishmoqdalar. Devor tubida esa ikki bolakay ularni tomosha qilib turibdi. Biri sovqotganidan qo'llarini qo'ltiqlariga suqib olgan, qarovsizligi ko'rinishidanoq bilinib turgan 6 yoshlardagi zaifgina o'g'il bola. Ikkinchisi go'zal liboslar kiygizilgan, toza qiyofali 3 yoshlarga kirar-kirmas qizaloq.
tanimaganlar kattasini kichigining uyida xizmat qiladigan ayolning o'g'li deb o'ylashlari mumkin va shunday gumon qilishga haqlidirlar. Chunki bunday taxmin qilib hukm chiqarishga istalgancha alomatlar bor, ammo boshqacha o'ylashga asos bo'ladigan dalil mavjud emas. Aslida bu ikki bola qarindoshlar. Qarindoshliklari ikki holatda aks etadi. Biri shu onda yonma-yon turishlari, ikkinchisi bir uyda yotib turishlari. Ularning shu ikkisidan boshqa barcha narsalari farqlidir. Yeb ichishlari, kiyinishlari va ularga qilinadigan muomala qarindosh emasliklariga dalolat bo'la oladi. Birini bir donam, yagonam, dilporam, dilbandim deb suyishsa, ikkinchisini yo'qol, basharang qursin deya quvishsa, biriga har soat jonim, ko'ngling ne tusaydi deb murojaat etilsa yo'q, boshqasi ochqaganini aytsa, ochqamay o'l, zahariye zaqqum yut deb javob eshitsa, birini bag'riga bosarkan, boshqasini ko'kragidan itarsa, albatta bu hodisalar ularning qarindosh ekaniga dalil sanalmaydi. 6 yoshlardagi o'g'il bola bundan 3 yil avval 3 yoshlarda yetim qolib, o'g'i ona qo'lida shu holga tushdi. Bir bola ko'tara olishi mushkul bo'lgan qahr va qiyinchiliklarni, hayot achchiqliklarini totdi, tayoq yedi. Ko'rgan kechirganlari ichida tamoman unutgani ona mehri, ona shafqati. Uning uchun ana shu 3 yil, 3 asr qadar uzoq kechdi. Shu 3 yil ichida loaqal biror marta tasodifan bo'lsa ham jon bolam degan so'zni afsuski eshitmadi. Uning quloqlari bunday yaxshi so'zlarga tashna, qalbi esa zor bo'ldi. Bu bolaning vazifasi kichigiga qarash, uni ovuntirish, o'ynatish, beshigini tebratish va Saniha xonim ko'rsatgan ishlarni bajarishdan iborat. Hozir bu ikki qarindosh to'p o'ynayotganlarni tomosha qilishmoqda. To'g'rirog'i, kattasi tomosha qilayotgan kichigiga ko'z quloq. O'yinni ro'paradan ko'rish qulay tuyuldi. Singlisini qarshi tarafga ohista yetaklay boshladi. Ko'zi bolalar o'ynayotgan to'pda. Aksiga olib, to'p singlisiga kelib tegishi mumkin. U faqat shuning uchun diqqatini to'pga qaratgan. O'yinni esa tomosha qilmoqchi emas. O'zi o'ynamagach, tomoshadan ne foyda? Bu ehtiyot singlisini yaxshi ko'rgani uchunmi? Yo'q. Chunki biri har jihatdan sevgiga, ikkinchisi nafratga duchor bo'lgan qarindoshlarning bir-birini yaxshi ko'rishi daryoning tepaga oqishidagi gap. Unda bu harakatning sababi nimada? Bu bola o'zi yaxshi ko'rmagan qarindoshini nechun bu qadar jiddu jahd bilan qo'rqlaydi? Javob oddiy. Kaltak yeyishdan qo'rqish. Ha, shu qo'rquv bo'lmasa tayoq yemasa edi. Boy bolalari yegan shokoladdan ko'proq tayoqlar. O'rniga mehr-shafqat, muruvvat ko'rsa edi. Balki qarindoshini bundan ko'proq avaylardi. Joni achib, yaxshi ko'rib, o'zi qistab qarardi. Shafqat va marhamat yulduzlar qadar uzoq ekan, u o'ziga yuklangan yumushlarni ko'ngildan, mehr bilan ado eta olmas edi. Yo'l o'rtasiga kelganda qizaloqning oyog'i qayrilib yiqilib tushdi. Bola uni darhol turg'azdi-yu faryodini to'xtata olmadi. U qizaloqni quchib chetga yetakladi, kiyimlarini qoqa boshladi. Qizcha yig'idan tinmasdi. Qarshi tomondan ochilgan eshikdan bir ayolning boshi ko'rindi. Atrofga alangladi, bolalarni ko'rdi. Yo'lda erkak yo'qligini bilgach tezroq yurdi. Razil, yana bolani yig'latding. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Yuqoridan ochilgan derazadan yosh qiz ovoz berdi. Saniha xola, Ismoilning aybi yo'q. Bola o'zi yiqildi, o'z ko'zim bilan ko'rdim. Saniha xonim uning bu aralashuvidan mamnun emasligini ta'kidlagan ohangda javob berdi. Yaxshi qarasa yiqilarmidi singlim? Ko'r bo'lgur, hech qaramaydi go'dakka. So'ng bolalarga o'girildi. Yuqoridagi qiz, Alloh haqqi, u aybdor emas, deya baqirdi. Lekin Saniha xonim quloq solmadi. Kattasini bir ikki shapaloqlagach, kichigini quchog'iga oldi. Kel, qo'zichog'im, yagonam, so'ng Ismoilga o'girildi. Uyaltirma. Ikki tarsaki nima degan gap? Naq oyog'imning ostiga olib tepkilardim-u, deya o'dag'aylab, bolasini yetaklab uyi tomonga yo'l oldi. Ismoilning nohaq jazolanishi o'ynayotgan bolalarga tekin tomosha bo'ldi. 2 daqiqa davom etgan bu shafqatsiz voqea ularni tinchlantirdi, hatto dam oldilar.
Ismoil yig'lar ekan, ular yana o'yinlarga berilib ketdilar. Bu arada yon tomondagi eshik ochilib, haligi baqirgan qiz chiqdi va Ismoilni chaqirdi. Ismoil, Ismoil. Ismoil qayrilib qaradi. Bu yoqqa kel. Bordi. Qiz uni ichkariga taklif etarkan. Ol, mana bularni ye. Mana bunga esa ko'ngling istagan narsani sotib ol, deya qo'lidagi qandlarni unga uzatdi. Boshqa qo'lida esa 50 qurush bor edi. Kerakmas, Fatima opa. Olmasang xafa bo'laman. Opa demaysan. Ismoil hiqillashini bosa olmadi. Bular nimaga ham yarardi? Hech qanday foydasi yo'q, deganday oldi. Cho'ntagiga soldi. Kel, yuzingni yaxshilab yuv, Ismoil, deb Fatima zinada turgan Surahi grafinga uzaldi. Ismoil hiqillab, opa, o'zim yuvaman. Ovora bo'lmang. Men quyib tursam yaxshiroq yuvasan. Quloqsiz bo'lma. Ismoil yuzini yuvdi. Fatima sochiq keltirib bolaning yuzini artdi va o'pib qo'ydi. Bir narsa kerak bo'lsa yonimga kelmaylimi, Ismoil? Ismoil uning ko'zlariga qaradi. Ezilib qaradi. Ko'zlari yana yoshlandi. Mening ham sizday opam bo'lsaydi, deb cho'ntagidan chiqargan kir ro'molchani ko'zlariga olib bordi. Men sening opang emasmanmi, Ismoil? Doim yonimga kelib tur. Qanday kelaman? Bu yerga kirganimni ko'rsa o'ldiradi meni. Tashqariga yo'nalib, o'z eshiklariga bir qarab qo'ydi-da, devor tagiga iyagi bilan qo'llariga tayangancha cho'nqayib o'tirdi va yig'lay boshladi. Saniha xonim, Ismoil yegan tayoqlar jannatdan chiqqan deydi. Ora sira shunday deyishdan Ismoilni urib zavqlangani kabi zavq oladi. Jannatdan chiqqan narsa faqat tayoqmi? Yoxud tayoqning jahannamdan chiqqan turi yo'qmi? Modomiki jannatdan chiqqan ekan, nechun Salma bilan birga totmaydi bu tayoqni? Ismoil kichik boshi bilan bularni tushunganday bo'lar. Yig'lar, faqat tuzukroq, to'g'riroq javob topolmasdi. Topganda ne foyda? Tayoq jannatdan chiqqanmi yoki do'zaxdanmi, baribir Ismoilning joniga azob beraveradi-ku. Ismoil shunday xayollar bilan band bir paytda yuqorida ikki ayol o'rtasida shunday suhbat kechardi. Pastda nima qilib yuruvding, Fatima? Ismoilning ko'nglini ko'tardim, ona. Birovning bolasi bo'lsa, senga nima qizim? Onasini bilasan-ku, dimog'idan qurt yog'adi. Nega aralashasan, demaydimi? Desin, ona, deb ko'rsin. Zulm emasmi go'dakkinaga? Onasi bo'lmasa, shuncha ezish kerakmi? Aslida onasizligini bildirmasligi zarur-ku. Buning o'rniga bunday ish tutsa, jon chidaydimi? Bu insonlik emas. Ammo nachora, nima ham qilarding? Kimga dod deysan, kimga tushuntirasan, qizim? Hamma yerda shunday. Qaysi o'gay ona yetim bolalarni bag'riga olibdi? O'z bolasiday ko'ribdi. O'gaylik qilmagan o'gay ona bormi? Qani bunday fazilatlar, qizim? Menga qolsa, bu bolaga zulm qilinmasa deyman. O'z dardi o'ziga yetib ortadi. Ona mehriga muhtoj, ko'ngli vayron bolaga qanday muomala qilishmoqda, bilmadim. Qanday inson bunday muomala qiladi? Qaysi axloq kitobida bunga o'rin bor? Qay vijdon bunga chidaydi? Bilmadim, ona, bilmadim. Shu kecha Fatima uxlay olmadi. Ko'zlarini yumushi bilan Ismoilni ko'rar. U yig'lar, to'xtovsiz yig'lardi. Bu bolaning yolg'iz aybi onasining o'lgani, yetimligi. Aslida unga bu yoshda parvarish, ona mehriga muhtoj, g'amli yuragiga, mahsun ko'ngliga malham zarur edi. Lekin qayda u malham? Qani u mehribon inson? Insoniylik amriga quloq tutgan bormi? Muruvvat, marhamat yo'lidan yurguvchi qani? Qani o'z diniy burchini o'ylaganlar qayerda? Axloqiy vazifasini o'taydiganlar qayda? Qayoqda? Qani? Agar janob payg'ambarimiz tug'ilmasdan yetim qolganlar eslansa, har yetimga qilingan yaxshilik Alloh huzurida ul zotga qilingan yaxshilik singari qabul qilinishi o'ylansa, shunday hodisalar sodir bo'larmidi?
Aslida katta odam ham ko'tara olmaydigan yuk bechora yoshgina go'dak yelkasiga qo'yilgan edi. Onasi vafot etgandan buyon hayoti vayron, ko'ngli chulparchin, dunyodan bezgan. Bezdiruvchi tayoqlar, haqoratlar paydarpay yog'ilib, peshma-pesh kelib turar. Faqat yaxshi so'z, mehr-muruvvat, marhamat qo'li tasodifan bo'lsa-da, hali uning darvozasini, ko'ngil eshigini ochmagandi. Ha, jajjigina Ismoil bu holga bardosh berar, istar istamas bu og'irliklarni ko'tarardi, ko'tarmasdan nima ham qilardi. Arzimas xatosi uchun ham kaltaklaydigan o'gay ona uni parvarish qilarmidi? Unga yoki otasiga bularni aytib, dardiga darmon toparmidi? Ismoil uchun bu ishlar g'oyat mushkul edi. Otasi yonida ham o'gay onasidan ko'p bor haqorat eshitgan, kaltak yegan. Ammo otasi uning yonini olmagan. Aqalli biron marta o'gay onaning qo'lidan tutmagan. Yo'qsa shunday bo'larmidi? Loaqal oqshom uyga qaytgan otasini xursandlik bilan qarshilab quchog'iga otilmasmidi? Qachon bunga jur'at qila olgan? Fatima bunday holatga shohid bo'lmagan, ammo oqshom uyga qaytgan ota qarshisida boshi egik, o'ylay-o'ylay uyga kirib ketgan Maxsum Ismoilni ko'p ko'rgan. Balki biroz keyin bu kamchiliklar bitar va u otasining qo'lidan tutar. Balki har kim o'z aybi uchun o'zi jazolanar. Balki qarindoshi qilgan xatosi uchun Ismoil jazolanmaydigan kunlar kelar. Ikki haftacha avval uning ko'nglini ko'tarib, Ismoil, uning qilmishlarini otangga aytmaysanmi? Meni ko'p uradi demaysanmi? Deyishi bilan Ismoilning boshi egildi. Otam meni yaxshi ko'rmaydi-ku. Kechasi tizzalariga o'tirmoqchi bo'lsam, onamga qaradi. Qaradi-yu, meni surib qo'ydi. U Salmani keltirdi. Kap-katta bolangni suymasdan mana buni erkalatdi. Otam ham uni erkalatdi. Ismoil bularni aytib yig'ladi. Fatimani ham yig'latdi. To'shagida shularni o'ylab uxlay olmagan Fatima goh o'nga, goh chapga ag'darlar o'rtanar edi. 2 oy o'tdi. Bayram keldi. Odatga muvofiq bolalar eshikma-eshik yurib, qo'l o'pardilar. Ismoil ham bayram kuni otasining qo'lini o'pdi. Otasi ham uni bag'riga oldi, quchoqladi, yuzlaridan o'pdi. Bayramda cho'ntagiga tushgan 5-10 quruş va kiygan yangi liboslari o'z yo'liga. Ismoilni quvontirgan ota quchog'ida 5 daqiqa o'tirish. Ota chehrasini ochiq ko'rib, shirin so'z eshitish edi. Hatto o'gay onasi uni suyib quchoqlab o'pdi. Bayram qanday go'zal, qanday totli. Har kun bayram bo'lsaydi deb o'yladi. Avval buni do'stlariga anglatishni o'yladi. Otam meni suydi demoqchi bo'ldi, lekin bu fikridan voz kechdi. Uydan chiqib to'g'ri Fatima opasining eshigiga yurdi. Nima uchun? Uni tushungan yolg'iz u bo'ldi. Ko'z yoshini u sidirdi. Har nedan ortiq muhtoj bo'lgani shafqatni, mehrni undan ko'rdi. Qay vaqt kaltaklansa, Fatima opa hamdard bo'ldi. Ko'ngli tasalli topdi. Shuning uchun Ismoil eng avval uning uyiga yo'l oldi. Eshik Ismoil qo'l uzatmasdan avval ochildi. Ochiq chehra Fatima opa uni taklif etdi. Kelishini derazadan ko'rdi. "Opa," deya unga talpindi. "Kirmaysanmi? Qochadiganga o'xshab turibsan. Shundaymi? Dunyoda seni yolg'iz tashlab qo'ymayman." Ismoilning o'zi ham kirishni, 5 daqiqa opasining yonida o'tirishni juda ham istardi. Ammo uning vayron ko'nglidan tushunarmikan, istamay qolmasmikan degan hadiklar o'tdi. U kechirayotgan hayot, mehrga muhtojlik, hech kim tomonidan sevilmaslik hissini ko'ngliga sindirib yuborgan bo'lib, Fatima opasi yonida o'tirishga unga yuk, malol kelishi mumkinligini o'ylamoqda edi. Yuqori chiqdi. Qo'llar o'pildi, duolar qilindi. Bugun otam meni suydi, opa. Bag'riga olib erkaladi. Bu tabiiy, Ismoil. U sening otang. Albatta shunday qiladi. Har kun bunday emas-ku. Endi shunday bo'ladi, inshaalloh. Ismoil uzatilgan qandlardan bir dona oldi. Yana ol, Ismoil. Yetadi, opa, bo'ladi. Rahmat. Yo'q, bo'lmaydi.
Mana buni men uchun ol. Meni yaxshi ko'rsang, ol. Ismoil yana bir dona oldi. U nimanidir aytmoqchi edi. Boshini sal egdi. Opa, sizga bir gap aytayman. Ayt, Ismoil. Kechqurun otam meni mozorga olib bordi. Menga onamning qabrini ko'rsatdi. Qara o'g'lim, bu yerda onang yotibdi. O'qi, dedi. O'qidingmi? Fotiha o'qidim, opa. Alhamni. Ammo rosa yig'ladim. U Fatimaga bu gaplarni aytib turib, ko'zlariga kelgan yosh tomchilarini to'xtata olmadi. Ketmoqchi bo'lib, o'rnidan turdi. Fatima darhol qo'llarini tutdi. Qayoqqa borasan, Ismoil? Mening bilan shunchagina o'tirasanmi? Odam opasining yonidan ham shuncha tez ketadimi? Ismoil Fatima opasining ko'nglini ko'tarish uchun yana qaytib o'tirdi. Sal fursat o'tgach, endi ketay, opa, deb qo'zg'aldi. Mayli, bor. Ammo yana kel, kutaman. Ismoil chiqdi. So'ng qayoqqa ketganini hech kim bilmaydi. U ancha vaqt mahalladan ko'rinmadi. Agar Gurko o'sha kuni joyida bo'lganida, 6-7 yoshlardagi bir bolaning eshikdan kirib, shosha-pisha qabriston oralab ketganini ko'rgan bo'lardi. Bu bola o'sha tunda ziyorat qilgani kelib, onasining qabrini bilib olgan Ismoil edi. Undan boshqa bola bunga qodir emasdi. U bu dunyoda shu bir uyum tuproqdagidek taftni hech yerdan, hatto otasidan ham topolmagani va shuning uchunmikan otasi bilan o'zi o'rtasida begonalik paydo bo'lganidan bu yerga keldi. Chopib keldi. Har kim ko'ngilxushlik uchun shoshgan bayram ayyomida to'yib-to'yib yig'lamoq, yillar ko'ngliga cho'ktirgan dardlarining bir qismini yengillatmoq uchun yugurib kelgandi Ismoil. Bayram 15 kecha kunduz bo'ldi. O'gay onaning Ismoil to'g'risida bergan ma'lumoti otani o'ylantirib qo'ydi. Uning aytishicha Ismoil tez-tez qayoqlargadir ketar, yarim soat, bir soatgacha hech kim uni ko'rmasmish. O'zidan so'ralsa, "O'ynadim" deb qo'ya qolar, boshqa javob olinmasdi. Yangi xotinning ro'yiga qarab, bugungacha o'z o'g'liga o'gay ota qatorida bo'lmoqdan boshqa narsa qo'lidan kelmagan otani o'y bosdi. Bola qayoqqa ketishi mumkin? Boshqa mahallalarga o'ynagani borib, u yerda bolalardan tayoq yeb qaytgani esiga tushdi. Esildi. Ismoil o'zi uchun mutlaqo huzursiz bu uydan uzoqlashishi tabiiy emasmi? Ikkinchi marotaba uylanganidan keyin ota sifatida o'g'li uchun hech narsa qilmadi. Ota buni ilk bora bugun his etdi va o'z qilmishlarining kechirilmas gunoh ekanligini anglaganday bo'ldi. Uni ichidan qaynab chiqayotgan bir nido ezardi. Vijdonli bir o'gay ota Ismoilga sendan ko'ra yaxshiroq muomala qilar, mehrliroq bo'lardi. Turdi. Tashqariga chiqdi. Ko'z yoshlarini sidirmoqdan boshqa bir chora topolmayotgandi. 2 kun o'tdi. Havo ancha ilib qoldi. Do'konlarning eshiklari ochildi. Ko'kraklarni to'ldirib-to'ldirib bahor havosini oladigan zavqli damlar boshlandi. Bir do'stinikida mehmondorchilikda o'tirib, choyning oxirgi yutumini xoplatgan, ko'zlari birdan katta-katta ochilib ketdi. U ko'chada yugurib ketayotgan Ismoilni ko'rib qoldi. Mezbon bilan xayr-xo'shlashishga ham sabri chidamasdan Ismoilning ortidan tushdi. Ismoil orqasiga qaray demasdi. 5 daqiqalardan so'ng qabriston eshigidan avval 6 yoshlardagi bola, undan keyin bir kishi kirdilar. Uning qaydaligi endi ma'lum edi. Avval mozorchiga uchradi. Mozorchi bu bola 1-2 haftadirki qabristonga serqatnov bo'lib qolganini, shosha-pisha hatto yugurib kelishi va birozdan so'ng qaytishini aytdi. Mozor boshlarida hech kim ko'zga tashlanmasdi. Ota ajablangan ko'yi Ismoilni axtara boshladi. O'g'li Hadib ko'zga tashlanavermagach, Fotiha o'qib ketish uchun marhuma xotinining qabri tomon yo'naldi. 10 odimcha masofa qolgan ediyamki, mozorning narigi tarafidagi g'alati butaga ko'zi tushdi. Butaga yaqinlashib, shoxni ko'tarish uchun egilishi bilan hayratdan dong qotdi. Ko'zlari kosasidan chiqquday bo'lib, bir hamlada buta shoxini chetga uloqtirdi. Buta tagida Ismoilning zaif vujudi ko'rindi. Chuqurligi bir qarichcha keladigan, yotganda Ismoilning bo'yiga mos bir joy qazilgan.
Ismoil shu chuqurda yuzi mozorga tegar darajada yotibdi. Yuziga bo'z parchasi yopilgan. Ustidan buta olinishini sezar sezmas Ismoil qo'rqib yotgan joydan irg'ib turdi. Qarshisida otasini ko'rdi. Sakrab turarkan birinchi qilgan ishi yuzidagi bo'z parchasini cho'ntagiga solmoq bo'ldi. Har ikkisi kutilmagan bu uchrashuv hayajoni ichra qo'rquv va hayrat aralash bir-biriga tikilib qoldilar. Ismoil oyoq tovushlarini eshitgan, biroq ziyoratchi uni sezmasdan o'tib ketishiga ishonib jim yotgan edi. Ko'rdiki, qarshisida otasi turibdi. Shu onda tuproqqa aylangan onasi va yetimlik jamiki ozorlarni chekishiga sabab bo'lgan otasi orasida edi u. Qochish kerakmikan? Nima qilsa ekan? Ismoil hozir bu savollarga javob bera oladigan holatda emasdi. Bu yerda nima qilyapsan, o'g'lim? Onamning quchog'ida yotibman. Shunday ham bo'ladimi, bolam? Onang o'lganiga necha yil bo'ldi? Axir u tuproqqa aylanib ketgan-ku. Mayli. Men uning tuprog'ini ham yaxshi ko'raman. Endi bu yer mening uyim, dedi u qo'li bilan qazilgan joyga ishora qilib. Ota boshqa chiday olmadi. Onasining tuprog'idan boshqa yuqinadigan yeri va kimsasi qolmaganini anglatgan. Anglagan bolasini bag'riga bosib, xo'ng-xo'ng yig'lay boshladi. Bir muddat shunday yig'lagach, "Yur, o'g'lim, ketamiz," deb qo'lidan tutdi va u yerdan jildilar. 10-15 qadam tashlagach, bir nima esiga tushib so'radi. "Yuzingga yopib olganing nima edi, o'g'lim?" Ismoil kissasidan bo'z parchasini chiqardi. "Onamning ko'ylagidan uzib oldim. Bunda uning hidi bor." Tush, quyosh harorati kuchayganda qabristondan naqadar gunohkor va bemehrligini anglagan ota hamda uning ota mehridan mahrum bo'lgani uchun ona xokini yuzga surtib ona tuprog'iga bosh urishdan boshqa chorasi qolmagan tolesiz o'g'li chiqishmoqda. Tunda Ismoil uyquga ketgach bu hodisalarni bir-bir anglagan ota xotiniga murojaat qildi. Bir narsaga aqlim yetmaydi. Ismoil onasi o'lganda uni taniydigan holda emasdi. Uning ko'ylagini qayoqdan bildi? Saniha xonim javob berdi. Kecha uyni yig'ishtirayotganda eski kiyimlarni taxlayotib, unga onasining ko'ylagini ko'rsatgandim. U libosni qo'liga oldi. Ko'zlari yoshlandi. Men ortiqcha ahamiyat bermasdan ko'ylakni uning qo'lidan olib qo'ydim. U taxmonni titkilab o'sha ko'ylakni topdi. Bu ko'ylakning naq ko'ksidan bir parcha qirqib olingan edi. O'sha kundan e'tiboran Ismoilning uydagi ahvoli ozgina yengillashdi. Endi Ismoil ba'zida bir tizzasiga salmani olgan otasining quchog'ida o'tirish zavqini totar. Bu holdan Saniha xonimning qovog'i ham avvalgiday uyulmasdi. Endi Ismoil ham ochiq chehra bilan yura boshladi. Avvallari oqshomda uyga qaytgan otasini boshi ham holda kutib olgan Ismoil endi otasi kelishi bilan yugurib boradigan va uning qo'lidan ushlab uyga yonma-yon kiradigan bo'ldi. Uning hayotida ko'zga ko'rinarli o'zgarishlar bo'lganini bilgan qo'shnilarining ham vijdonlari endi xotirjam edi. Avvalo Fatima. Ota o'g'il qo'l ushlashib uylariga kirisharkan ba'zan uning ham ko'zlaridan qaynoq tomchilar mehr va shafqat to'la ko'ksiga inardi. Fatima bu yil 19ga qadam qo'ydi. Bu yoshga pok, vijdoni oldida uyalmaydigan bir holda kirdi. Qur'on o'qimoqni otasidan, namoz o'qimoqni ota-onasidan, tarbiya va odobni ular bilan birgalikda o'z vijdonidan o'rgandi. Har jihatdan ayol degan nomga munosib bo'ldi. Otasidan yetarlicha diniy ma'lumot oldi. Alloh har narsani ko'rguvchi, eshitguvchi, bilguvchi ekanini, yaxshi yomon qilgan ishlari xususida uning huzurida bir kun hisob berajagi. Bu ishlarni chap va o'ng yelkasidagi ikki kotib farishta yozib borajagini bilishi bilan ko'zlari yoshlandi. Shu kundan boshini o'radi. Ko'pchilik orasida o'zini qanday odobli tutsa, yolg'iz qolganda ham shunga qattiq amal qildi.
Ayollar to'planishgach, bemalol ochiq sochiq o'tiraveradilar. Hatto Fatima yaxshi tanidigan adabli, tarbiyali bir nechta xotinlar ham shunday ish tutishdi. Dugonalari uni ham boshini ochib, rumolini yechib o'tirishga qistashardi. U qabul qilmasdi. Bu yerda hech kim yo'q-ku, Fatima, kim ko'rib o'tiribdi? Buncha talabchan bo'lmasang? Alloh ko'radi, deb javob berardi Fatima. Xo'p, sen o'raganing bilan sochingni Alloh ko'rmaydimi? Deya e'tiroz etdi dugonasi. Tabiiyki ko'radi. Unda nechun bu taassub, mutaassiblik? Nimadan buncha saqlanasan, Fatima? Istaymanki, Alloh meni uyalishimga sabab bo'ladigan holatda ko'rmasin. O'zi amr etgan, rozi bo'ladigan qiyofada ko'rsin. Hech qanday e'tirozga o'rin qolmadi. Fatima yodlangan qoidalarni shunchaki gapirmadi. Balki shu qadar samimiy javob berdiki, ochilgan tizzalar va boshlar darhol yopildi. Bu so'zlar vijdonlarga qadar yetdi. Qalblarni titratib yubordi. Shu kundan so'ng Fatimaga bunday taklif bilan murojaat qilishga hech kim botinmadi. Hatto uni ziyorat qilgani kelishgan dugonalari boshqa joylardagiday va avvalgiday emas, tartibli va nazokatli bir holda o'tiradigan bo'ldilar. Bolalikdan xotirasida qolgan bir voqea bor. Bir kun boqqa borishdi. 6 yoshga kirib-kirmagan Fatima bog'da u yoq-bu yoqqa yugurayotib bir olma topib oldi va "Ona, senga olma keltirdim," dedi sevinib. So'ng toklar orasiga kirib ketdi. Yon qo'shnining bog'idan bir bosh chiroyli qora uzum ularning bog'iga osilib turardi. Endi uzaman deb turganida otasining ovozi darhol qo'l tortishga majbur etdi. "Fatima, uzma qizim. Bu uzum bizga harom." Uning jajji shuurida uzum qora bo'lganligi uchun harom degan fikr qoldi. Oradan yillar o'tdi, lekin Fatima bir dona ham qora uzum yemadi. Uzumning qoraligi uchun emas, birovning moli bo'lgani uchun harom ekanini yillar o'tib bilgach ham, oq va qora uzum qo'yilsa, uning qo'llari beixtiyor oqiga uzalaverardi. Bu yil 19-ga kirayotgan Fatima kichikligidan shunday o'sdi. Qalbidagi Allohdan qo'rqish, odob va tarbiya hissi, vijdonidagi iffat tuyg'usi, insoniy nozikliklar yoxud suhbatlari, uyalishlari, harakatlari yu muomalasi. Uni o'zidan katta kichik, barcha ayollarga o'rnak qilib ko'rsatish mumkin. Chunki Fatima o'zini, so'zlari va harakatlarini nazorat qilishga qodir qiz bo'lib voyaga yetgandi. Fatima bo'y yetgan qizlar kabi atrofdan so'rala boshlandi. So'raganlar orasida boy badavlatlar, faqirlar, o'rtahollar bor. Bulardan har biri bir bahona bilan rad etilardi. Fatima turmushga chiqishi kerak bo'lgan odam dini butun bir musulmon, pok, go'zal axloqli, insoniy fazilatlar bilan ziynatlangan inson bo'lishi kerak. Boy yoki faqir bo'lishi uning uchun aytarli ahamiyatga ega emas. Mahallasida boy deb tanilgan va zamona zayli bilan faqirlashgan kishilar bor. Bir zamonlar kunlik ovqatini zo'rg'a topib, ertangi kuni uchun qo'lida hech vaqo bo'lmagan, lekin serg'ayratligi tufayli boshqalarga yordam beradigan darajada boyib ketgan odamlarni ham biladi. Shu tufayli Fatima mol-mulk kabi bugun kelib, erta ketadigan narsalarga ahamiyat bermasdi. Bir kuni uni ikki bolali beva erkakka so'rab kelishdi. Xotini bir yil burun vafot etgan bu odamning bolalari parishon bir holda qolgandi. Buvisi, ya'ni marhum xotinning onasi bu parishonlikni biroz bo'lsa-da kamaytirish uchun ancha urindi, lekin o'zi ham xastalanib qoldi. Shundan so'ng Odilbek bolalarning ahvolini biroz bo'lsa-da yaxshilash umidida ikkinchi bor uylanishga istar-istamas rozi bo'ldi. Odilbek namozxon, xushfe'l, xushbichim, fayzli bir inson edi. U haqda eshitilgan qisqa ma'lumot shu: Fatimaning onasi bunday turmushga rozi bo'lmaydiganga o'xshardi. Ikki yetimga qarash oson bo'ptimi? Uni muammolar kamroq, har jihatdan to'kin oilaga uzatmoqchi edi. Bu to'g'rida qizi bilan maslahatlashdi. U odam yaxshilikka yaxshi emish, ammo ikki yetimi bor. Qizim, nima qilasan? Ularga farzandimday qarayman. Ona bo'lib tarbiyalayman. Ona bo'lib qarash osonmi, qizim? Saniha nima qildi? Ismoil yegan tayoqlarni ko'rmayapsanmi? Bola shuncha zulm ko'ryapti. Saniha shuncha gunoh orttiryapti. Xo'sh,
Saniha xonim onalik qildimi? Buni istadimi? Bunga tirishdimi? Kelganining 3-chi kuni yo'q Ismoil uydan yig'lab chiqmaganmidi? Qachon Ismoil Salmaday go'zal, toza liboslar kiydi? Qachon Salma bilan teng ko'rildi? Salmaga qarashdan ortib biror marta do'stlari bilan o'ynadimi? Aminmanki, u uyda Salma Saniha xonimning bolasi. Ismoil esa uning xizmatkoriday ko'riladi. Hatto xizmatkorga ham bunday muomala qilmaydilar-ku. Qizim, bir narsa menga ma'lumki, yetimning qahri qattiq bo'ladi. Qancha urinma, o'zingni ularga ona sifatida tan oldira olmaysan. Senga bir narsa aytaymi? Yetim yesirsiz, qaynonasiz, bolasiz oilaga kelin bo'lishing kerak. Nega o'zingni zahmatga urasan? El qilmaganini qilasan. Xo'sh, unda bu bolalar nima bo'ladi, ona? Bironta o'zini bilmaydigan kelib, har xil zulmlar o'tkazsa, bechora bolalarning holi ne kechadi? Ularning aybi nima, ona? Senga nima, Fatima? Birovning bolasi bo'lsa, o'ylagan narsangni qara. Qancha chidaysan? Bir hafta, bir oy sabr qilding. Xo'sh, oxiri nima bilan tugaydi? Bir kun kelib, boshqacha o'ylab qolasan. Pushaymon bo'lasan. Yo hayoting so'ngigacha ularning dardiga o'ralashib, o'zingga jabr qilasan, yo Sanihaga o'xshab, og'izlarga urib, tashqariga quvib haydaysan. Bundan boshqa yo'l bormi? Bor, ona. Ularni o'z farzandimday o'stirib, savob olish bor. O'z bolasini parvarish qilish hayvonning ham qo'lidan keladi. Inson bir pog'ona ustun bo'lish kerak emasmi? Insonning hayvondan ustunligi g'arib yetimni o'z bolasiday bag'riga bosa olishida emasmi? Zulmning har qanday turi ham yomon, ammo yetimga qilingan zulm zolimni, ya'ni zulm qilguvchi insonni hayvondan pastroqqa tushirib qo'ysa kerak. Bu suhbat Fatimaning istagi amalga oshishi bilan yakunlandi. Qizini so'ratgan bu odamning yomon odam emasligini bilgan otasi ixtiyorni Fatimaga berdi. Yetimlarni parvarishlash Fatimaning qo'lidan keladi. Agar Fatima xohlayotgan inson axloqi buzuq, ichkilikboz, qimorboz, din dushmani bo'lsa, qizini unga bermaslik otaning burchi. Aksi bo'lsa, Fatimani o'z ixtiyoriga qo'yish kerak. Shu sababdan sovchilarga muvofiq va munosib javob berdi. Bayramdan bir oylar keyin Ismoilning ahvolini ko'rganlar uning sekin-asta o'nglanib borayotgani haqida xulosa chiqarishlari mumkin edi. Ba'zan otasi uni bozorga olib borar, ba'zan Ismoil o'rtoqlari bilan o'ynardi. Uyda yana uni kaltaklashyaptimi, yo'qmi bilib bo'lmasdi. Faqat ilgarigiday tayoq yeyishlar nihoyasiga yetganga o'xshardi. Buni birinchilardan bo'lib Fatima angladi. Aslida Fatimaning ikki yetimi bo'lgan kishiga turmushga chiqishiga sabab ham Ismoil edi. To'g'rirog'i, Ismoil chekkan istiroblarning uning ko'nglida qoldirgan teran ta'siri edi bu. Ikki yetimning ko'nglini olish, ularni zolim qo'liga tushishdan qutqarish edi uning niyati. Yo'qsa, Fatimaday ham ruhiy, ham jismoniy go'zallik sohibasi ishchan qizga uylanmoqchi bo'lganlar ko'p edi. Yana ko'plab topilardi ham. U uylangan odamga turmushga chiqarkan, uning marhum xotini xotiralarga bog'lanib qolishi mumkinligini bilgan holda bu go'daklarni qutqarish fikrida edi. Modomiki bo'lg'usi er murosali inson ekan, muammo yo'q hisob. Har holda o'lgan bilan tirik bir emas-ku. Endi uylangan xotini ham sevadi, hurmatlaydi. Buning ustiga Fatima eri bo'ladigan odamga birinchi xotiniga nisbatan hurmatni unutishini taklif etadigan, uni esidan chiqarmagani uchun xafa bo'ladigan, tirg'aladigan qiz emas. O'zi bir vaqtlar kichikligidan boqib katta qilgan mushugi yo'qolganda, uning xotirasini ko'nglidan chiqarib tashlay olmagan Fatima, ikki bolasini omonat qoldirgan bir insonni unutib yuborishni tasavvuriga sig'dira olmasdi. Bu to'g'ridan to'g'ri muruvvatsizlik bo'lardi. O'zining u xonimni unuttiradigan nima bor? Balki u xotin ko'p ustun, saviyali, fazilatli bo'lgandir. Uni unutish, u qoldirgan go'daklarni ham yoddan chiqarish demakdir.
Holbuki Fatima bu xonadonga shu go'daklarni deb kelmoqda edi, toki ular unutilmasin, istirobda qolmasin. Fatimaning ikki yetimi bor odamga tegishga rozi bo'lishidan qarindosh urug' behad hayron bo'lib qoldi. Ular ikki bolani eplash mushkulligidan so'zlar, o'ylamasdan ish tutilayotganligini aytib kuyinishardi. Yosh, kelishgan u odamning qusur va kamchiliklari deyarli yo'q. Aksincha, u bir talay fazilatlarga ega. Qarindoshlarning ba'zilari do'stona achinishib, ozorlanishar, ba'zilari esa o'rinsiz qaror qabul qilgan Fatimani ayblashar edi. Hali ham fikridan qaytish uchun kech emasligini, aksincha bu eng to'g'ri yo'l ekanini aytishardi. Onasi kelganlarning dashnomlariga javoban: "Qancha harakat qilmay kor qilmadi. Tushuntira olmadim. Ne qilay? Qo'limdan